Energiyalar ham bor, sekin ishlayapmiz. Bu nima ishlab olganini bilish uchun ishlayapmiz. Ey, Xormeli, nima bo'lyapti bu yerda? Usta qani usta? Usta qani usta? Ya, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Tinchmi ishlayaptimi? Nima ishlayapti? Ishlaqa mana. Ishlayapmiz shu. Qani mana aka, axlatni oldirmaysizmi? O'tdi, shogird. Olmaysanmi axlatni, ukajonim? Aka, mana bu yerda qarang, mana bu chizib qo'yganman. Mana shu buzdirmaysizmi? Buzadi shogird. Buzasan. Aka, keyin mana bu qarang, mana bu qarang, mana bu fartulari bor edi. Mana bu fartusini bo'lib yopishtirishni boshlaylik, aka. Bo'ldi shogird. Baravar qilib tasha hamma ishni. Keyin aka, mana bu xonalar tegalari chiqqan. Bo'ldi, tegalari chiqqan mana bu xona. Shogird Sekin, sekin mana bu tegalarni yopishtirib, mana bu ramkalarni tushiramiz, aka. Bo'ldi shogird. Tagiga yopishtirar ekansan. Ha. Hop. Boshla bo'lmasa. Boshla jigarim. Gipskardonni mavlisdan bitirib, bu tarafga o'tiramiz, aka. Bo'ldi, boshlayveraylik bu yoqni ham. Bo'ldi shogird. Nima? Boshla. Bitta usta, bitta prorab podshohlik qilmaymi? Nima qildim men hozir masalan? Bir narsa qildimmi men birovga? Был бы холостой.